Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa, DR Avtoda video hozir ko'rsatadigan avtomobilimiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan Don Supra 6, narxi 52 million so'm, 5 million so'm puldan avtokreditga chiqariladi. Краска larni har doimgidek ustalar bilan ko'rib olaverasizlar. Oylik to'lovlari 3 yil 3 million 700 dan boshlanadi. Har oyda 60-70 ming so'm arzonlab keladi. Oxirgi oyında 1 million so'mga tushib qoladi. Xohlasangizlar, черный список da bo'lsangizlar, договор ham beriladi 10 million bilan. Oylik to'lovlari 2 yil 3 million 200 ming so'm bo'ladi. Bir xil ketadi 2 yil. Aynalari knopkada. Bosib o'tgan masofasi 209 ming kilometr. Lyuks konditsioner. Metan gaz baloni bor. Чехол, linoleum, коврик, hamma narsasi bor. Kimga qiziqarli bo'lsa, pastdan nomerlarimizni qoldiramiz, diğer avtoga kelaverasizlar. Sotiladigan mashinalar o'zi bo'lsa, olib kelsangizlar, qo'ldan kelgancha sotishga yordam beramiz. Diğer avtoda sizlarni kutib qolamiz.